Uz, hurmatli obunachilarimiz, Chorsu avtosalondan aksiyalarimizni davom ettiramiz. 4 million so'm bilan hamma xarajat ichida qilib Gentra avtomat qo'yib turamiz. 2023 yil ishlab chiqarilgan qora цвет dagi Gentramiz. Краска lar 100% родной, mashinamiz benzinda. Mashinamiz ko'p yurmagan, 18 ming kilometr turibdi. Ichki holatlari. 18 ming kilometr yurgan, 2023 yilda ishlab chiqarilgan qora Gentramiz, lyuklari, hamma narsasi bor. Mashinamiz 4 million so'm pul aytgansizlar, hamma xarajatlarni o'zlarimiz qilib beramiz. Oylik to'lov 6 million 200 dan 5 yilga chiqadi. Kim shu mashinangiz qiziq bo'lsa, Chorsu avtosalondan murojaat qilasizlar. Uy, ne bola narx bu? Oyina 6 million 200 dan 5 yil 60 oy. 360 375 million so'm pul bo'ladi ekan bu mashin. Uy, bir oylig'ini mashin sotib olsa bo'ladi-ku buning. Ne bola samolyot sotyapsizlarmi ya? Mercedesmi, Gelikmi? Sal insofli bo'laveringlar. Boshqalar ham sotib yuribdi.